Qoldi. Bugun dachada yotib tushayin. Eshikni ham yopamiz. Bir dachani oldimda. Dachani hech ko'rganim yo'q, bir ko'rib chiqayin. Bizlarni ko'raylik. Dachaga hali chiqqanim yo'q edi. Yaxshi dam olsa bo'lar ekan. Shahar eshitgin, shahar do'stim ketib qoldi shaharga, Merdinatordagi bir ish bilan. Bu yoq balkon ekan. Bu yoqlarga tushamiz. Ha, akkancha do'stlar, sizlar men bilan yana men Jo'xa va meni videoimda sizlar. Hammalaring layk va obunani bosib qo'yinglar, videoni biz boshladik. Shahez esa bu safar yo'q bo'lib turadi. Shahez bir ishlar bilan ketuvdi. Unday bo'lsa biz videoni boshladik. Kommentariyaga yozib yuboringlarchi, 1 dan 10gacha baho beringlar dachani bahosini. Qanaqa bo'pti, yaxshi bo'ptimi? Ha, bundan ham yana chiroyliroq bo'ladi. Yana hali bu bitgan emas. Unday bo'lsa boshladik videoni. Akkancha, Sonic Dream ham ketgan Shahez bilan. Ular shaharga ketgan, ularni shaharga jo'natib ketgan ular. Shaharga jo'natib yuborgan. Bitta shu yerda janob meni qoldirdi. Sen shu yerda meni xizmatimda bo'lib tur deb. Shuning uchun sizlarga men shaxsan o'zim video olishga qaror qildim. Unday bo'lsa videoni boshladik. Unday bo'lsa men dachaga dam olgani chiqqan edim bugun bir o'zim. Janob merni ham taklif qilsam bo'lar edi. Bittayam житель nima kechqurun o'zim qo'rqaman. Qo'rqinchli bo'lishi mumkin. Bu yoq birinchi etaj ekan, yaxshi. Aha, bunday chiqamiz. Bu yoqlarni ham ko'ramiz. Bu yoqlarni ham ko'ramiz. Kun ham botay deb, обед soat ham 1:30 bo'lib qolibdi. Men o'zimga esa sherik topib chiqaman. Yo mer janoblari unamasa boshqasini topib chiqaman. Sizlar layk va obunani bosib qo'yinglar, video zo'r bo'ladi. Ketdim men. Tushib qoldim. Endi mer janoblarning oldiga boramiz. Taq taq janob mer kirsam bo'ladimi? Taq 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 taq. Taq taq taq. Janob mer kirsam bo'ladimi? Yo'q, yo'q. Ko'z ko'rinmayapti. Ko'raylik chiqamiz. Endi yo'q. Ha, ikkinchi etajda dam olyapti ekan shekilli. Ko'raylikchi, ikkinchi etajga. Chiqaylikchi bir. Ikkinchi etajda ham yo'q. Har qayoqqa ketgan u? Ya, житель lardan so'rab ko'raman. Житель lar bilsa kerak. Janob житель, uydamisiz, janob житель? Ha, житель ham yo'q, житель lar ham yo'q. Qayoqqa ketishgan? Axir. Hech kim yo'q qishloqda. Nima bo'lgan qishloqqa axir? Yo'q, yo'q, tushunmadim men. Uyda ham yo'q. Ha, bazm qilishyaptimikan? Ha, u bu yoqqa boraylikchi. Bu kvartirani qo'yaylikchi. Kvartirada bormikan? Ha, bu yerda bitta житель bor ekan. Salom житель. Ha, qolgan житель larni ko'rmadingmi? Ha, Jo'xa, yaxshimisan, tuzukmisan? Ha, Kecha tunda derazadan qarab turganimda ikkita odam kelib hamma yoqni olib ketishdi hammasini. Ha, men qo'rqib shu yerda turibman. Hozir endi ertalab tursam hech kim yo'q ekan, ishga chiqishga qo'rqib turibman. Ha, yo'q, ey. Meni ham olib ketishdimi? Bilmadim, hamma житель larni o'g'irlayotganini ko'rdim. Ha, mayli. Sen o'zing maktabda turib turchi, men qolgan yoqlarni tekshirib chiqay. Ha, baraqam. Ha, mayli. Ikkinchi etajni tekshiraylikchi. Kun ham botib qolay deb qoldi. Axir kechqurun bir o'zim qo'rqaman. Bu yoqda ham hech kim yo'q. Qayoqqa ketishgan ular? Kun botib qoldi. Kechasi kelisharmikin balki. Dachaga chiqib turaman. Qo'riqchilar oldiga chiqib turaman. Ha, kutubxonachi ham bor ekan. Ha, kutubxonachi, siz nimani ko'rmadingizmi shahardagi merlarni? Yo'q, men o'zi 1 soat bo'ldi, hozir shahardan keldim. Yangi kitoblar olib kelgandim. Ha, mayli. Hech kim yo'qda merlar ham. Yo'q, men bilmayman, hech narsani bilmayman men. Ha, mayli. Janob qo'riqchi, siz tushatuvdingizmi? Janob qo'riqchi hozir poylab turibdi ekan u yerda. Keyin gaplashamiz u bilan. Men janob merni uyini oldida bo'lib turaman. Axir jital bitta ikkita bo'lsa ham bo'lar ekan-ku. Hech kim yo'q hozircha. Ana bu yerda nima yuribdi? Ha, u mali. Ha, bu bor ekan-ku. Ha, bu robotni yaqinda shahardan keldi qo'riqlagani. Agar hech kim yo'q. U robot ham bilmaydi. U robotdan so'rasam hech narsani aytmaydi axir. Qayerda qolishgan axir? Mayli, mayli, o'zi dachani ham qo'yib turaylik, o'zim uyda yotib ertalab izlashni boshlayman. Ha. Tong ham otibdi. Ha, eshikka chiqaylikchi. Yo'q, men bir o'zim izlagani qo'rqaman. Hozir men bir o'zim izlagani qo'rqaman-ku axir. Ha. Shahrizni chaqiraman, 34-qishloqqa borib, va kelsa birga izlaymiz. Keyingi qismlarda chiqadi. Do'stlar, hammaga xayr. Keyingi qismini like va obuna bo'lsalar keyingi qismi chiqadi. Keyingi qismida biz ularni albatta topamiz. Hozir men bir o'zim izlagani qo'rqaman. Hammaga xayr, like va obuna bosib qo'yinglar. Xayr.